Farzand uchun eng og'ir narsa nima ekan, bilasizlarmi? Farzand uchun eng og'ir narsa onasi buzuq tabiat ayol ekanligini bilishi. Onasi yengiltek ayol ekanligini bilishi bilan farzand sinib ketar ekan. Bu eng og'ir narsa, Alloh asrasin. Qiz farzand bo'lsin, o'g'il farzand bo'lsin, qizig'i yo'q. O'g'il farzand bo'lsa, тем более g'ururi parcha-parcha bo'lib ketadi. Chunki inson qanaqa yaratilgan desa, inson u qanaqa millat, qanaqa din vakili bo'lishidan qat'iy nazar, insonni aqli buzuqlik va poklik degan narsani ajratadi. Endi o'ylab ko'ring, o'z onasi buzuq bo'lib tursa, farzandlarni oldida boshqa bir erkaklar bilan munosabat qilib tursa, farzand uchun eng og'ir narsa. Chunki ota-ona farzand uchun muqaddas hisoblanadi. Uni tarbiya qila olmaysiz. Ko'rib hamma narsani kuzatadi, ichiga yutadi u farzand. O'shaning uchun eski ota-onalarimiz 40-50 dan oshgandan keyin duogo'y bo'lishgan. Farzandi oldida har xil narsa qilisha olmagan, xijolat qilishgan, o'zlarini tiyishgan. Xudodan qo'rqish bitta bo'lsa, farzand oldida xijolat bo'lish ikkinchi masala bo'lgan. Hozirgi kunda qanaqa desa, 40-50 dan oshgan ayollar ba'zilari duogo'y bo'lishi o'rniga haliyam nafsini orqasida, haliyam nafsini go'zal qoldirish bilan ovora. Shu uchun ham farzand qariganida hurmat qilmaydi uni. Ko'p hollarda buzuq tabiat ayollarning farzandi o'z